dadasi, kundan kun ozib ketyapman, parhez tutyapman, sport zalga qatnayapman. Qarang, karam yeyapman, sabzi yeyapman. Sizga ham oson bo'ldi. Go'sht kamroq olyapsiz. Sani shu gaplaringni ozib ketyapman men. O'zganing ishi bo'lsa. Voy. Endi bu boshlanishku. Ha, aytgancha dadasi. Internetda bir narsa o'qib qoldim. Afrikada erlar xotinini sotib olar ekan. Agar siz meni sotganingizda qanchaga sotib olardingiz? Bilasanmi? Tekinga berib yuborgan bo'lardi. Sadaqa qilib yuborgan bo'lardi.